Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun biz 2026 yilgi Chevrolet Damas haqida qisqacha, lekin muhim ma'lumotlar bilan to'liq tanishamiz. Damas ko'p yillardan beri O'zbekistonda eng mashhur mikrovanlardan biri bo'lib kelmoqda. U ilk bor 1990 yillarda ishlab chiqarila boshlagan va shundan beri kichik biznes egalari, oilalar hamda yuk tashish bilan shug'ullanuvchilar uchun ishonchli hamkor bo'lib xizmat qilmoqda. 2026 yilgi model avvalgi avlod ruhini saqlab qolgan holda biroz yangilangan. Tashqi ko'rinishi oddiy va funksional, ixcham o'lchamlari esa tor ko'chalarda harakatlanishni osonlashtiradi. Salonida hashamat ko'p emas, lekin kundalik foydalanish uchun yetarli qulaylik mavjud. Yo'lovchi va yuk tashish versiyalari mavjudligi uning universalligini oshiradi. Texnik jihatdan Damas butun 8 litrli dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, taxminan 38 ot kuchi ishlab chiqaradi. 5 pog'onali mexanik uzatma qutisi bilan birga bu avtomobil shahar ichida iqtisodiy va tejamkor harakatlanishni ta'minlaydi. Yoqilg'i sarfi o'rtacha 7-8 litr atrofida bo'lib, bu kichik biznes uchun juda muhim omil. Raqobatchilarga qaraganda Damasning asosiy ustunligi narxi va arzon xizmat ko'rsatishidir. Zamonaviy minivenlar ko'proq qulaylik taklif qilishi mumkin, lekin ularning narxi ancha yuqori.